На концерт. У вас в списке есть? Нету. Ты меня знаешь? Нет, не знаю. Я Женисбек, Ну и я что? Народный артист. Мне это мало волнует. Где Озод? Не, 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 не. E, aytay, man bu охрана ga, e. Kiraman men baribir, e. Habi aka, assalomu alaykum. Ozodaga bitta bilet topib bering menga. Baribir kirdim-da, baribir kirdim. Nima qilasan men o'ylab? Mani aytarsan endi, bellachoni. Yo'q ko'raman. Salom, assalomu alaykum. E, qochay, qochay, eshikni och. Aka, ruxsat yo'q, a. Ol, mana buni ol. E, nima qilyapsiz siz? E, nima qilyapsiz siz? Nimaga mani? Денис, давай. Man nima mani ushalmay aytib yuribsiz? Ребята, Menga qarang, siz bilan boshqacha gaplashamiz, вообще. Qo'ying, e, siz bilan do'st bo'lib men Qaramaysanmi, Nilufar? Kim kirgizdi o'zi Jenisni? Yoplaring eshigini bo'ldi. Odamni kirgizish. Он совсем, что ли? Tavba qildim. Bo'ldi, yopinglar eshikni.